Safar oyi hijriy qamariy taqvim bo'yicha yilning 2-oyidir. Islomdan avvalgi jahiliyat davrida bu oyda falon ishni qilib bo'lmaydi, falon ish mumkin emas kabi shumlanishlar urf bo'lgan. Hatto biron ishga kirishishdan oldin qush uchirib ko'rishardi. Qush o'ng tomonga uchsa yaxshilikka yoyib, ishga kirishar. Chap tomonga uchsa bu ishda yaxshilik yo'q ekan deb tark etishar. Bordi-yu to'g'riga uchsa boshqatdan uchirib ko'rishar edi. Afsuski, hozir ham safar oyida ish boshlash, to'y qilish, safarga chiqish xosiyatsiz degan gaplar bot-bot quloqqa chalinib turadi. Bu gaplarning hech qanday asosi yo'q. U oyda o'qiladigan namoz, duo va boshqa ezgu amallar boshqa oylardagidek qabul bo'laveradi. Safar oyida ham to'y va marosimlar qilish, safar qilish mumkin. Taqdirga iymon keltirish dinimizning asoslaridan biridir. Inson boshiga tushadigan barcha yaxshilik va yomonliklarni taqdirdan deb bilishi kerak. Alloh taolo bunday marhamat qiladi. Insonga biror musibat yetgan bo'lsa, albatta Allohning izni irodasi bilangina yetur, kimki Allohga iymon keltirsa, u uning qalbini to'g'ri yo'lga hidoyat qilur. Alloh har narsani biluvchidir. Tag'obun surasi 11-oyat. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Madina shahridagi masjidlarni safar oyida qurganlar, qizlari Fatima va Zahro roziyallohu anhoni Ali roziyallohu anhuga safar oyida nikohlaganlar, aynan shu oyda safarga chiqib Xaybar qal'asini fath qilganlar. Bu oyga yaxshilik oyi deb nom berganlar. Demak, inson har bir narsani Alloh taolodan deb bilishi kerak. Haq taolo aqidamizni mustahkam qilsin.